mana buni qarang. Hop, programmatorni deylik, mana ikkinchi zonasiga qo'ydim va manual degan knopkani bosishim bilan mana bu avtopalifimiz ishlab ketyapti, ko'ryapsizmi? Mana shu palifni ishlash vaqtida qaranglar. Ko'pchilik menga savol beryapti-da, buni siz qanaqa qilib ishlatyapsiz deb. Bu mashina yoqqan vaqtimni o'zida sirasi nasosimizdan ham birgalikda ishlab ketadi. Mana bu yerda nasosimiz bor, ko'ryapsizmi? Ovozini eshityapsizmi? Nasos ishlayapti hozir. Mana shu nasosni o'sha palifni yoqqan vaqtimizda ishlaydi. Qolgan vaqt nasos o'chgan bo'ladi. Mana ishonmasangiz, hozir men o'chiraman. O'chirdim va hozir men sizga ko'rsataman, nasos ham o'chdi o'sha vaqtda o'zida. Ya'ni o'sha именно bizga kerakli vaqtda nasosga tok keladi va palifdan sug'orishdan tashqari vaqtda nasos o'chib qoladi o'zidan o'zi. Bunda hech qanaqa miya bir narsalar qo'yilmagan, bunga oddiygina bitta mana bunaqa yechim berilgan. Qaranglar, bu yerda nima bor? Deylik, avtomat bor. Zashitasi uchun mana bu nasosga ketayotgan simimiz bo'ladi. 220 voltda ishlaydi mana bu nasosimiz. Xo'p, ana endi qaranglar, bu puskatelga deylik 220 volt berilgan, tepasidan plus minus masalan ko'rdinglar, keyin bitta zonasiga plusini o'ziga zashit uchun avtomat qo'yilgan. Ya'ni mana bu narsa nima deydigan bo'lsak-da, bu ham bitta kichkina puskatel bo'ladi. Bu 24 AC volt keladi, ya'ni o'sha programmatorimizdan alohida sim keladi. Ana o'sha simni bunga tortiladi. Qaranglar, men qayerdan chiqishini ham sizlarga ko'rsatib qo'yaman. Qaranglar. Mana buni ichida S bilan M degan harf bor. Ko'ryapsizlar, mana shu narsa glavniy klapan bo'ladi. Ya'ni qaysi zona ishlashidan qat'iy nazar mana mashinga 24 volt tok keladi. Mana shu 24 voltni tokka boyagi kichkinagina klapanga, nima puskatelga kechirasizlar. Puskatelga tok kelyapti. Mana o'sha kabel mashi bo'ladi. Mana shu bundan 220 volt yasab olamiz-da, tepasidan 220 berilgan bo'ladi, pastidan to'g'ridan-to'g'ri mana puskatelni ishga tushiradi. Shunda bu ishlagan vaqtida bu puskatel ham ishlab ketadi va nasosimiz ishga tushadi. Ko'rib turganingizdek, buni ishlatishni keyin bitta yo'li bor, o'rtoqlar. Men sizlarga hozir buni ham ko'rsatib qo'yaman, qaranglar. Birinchi o'chirda programmator olganinglardan keyin buni ulab olasizlar. Bu yo'qchalarga ulab turib ishga tushirib olasizlar va telefonga ulab olish kerak bo'ladi. Wi-Fi ga ulab olganinglardan keyin mana shu ekran ochiladi. Bu ekran ochilgandan keyin sirazi sizlar nastroykasiga kirasizlar. Kirganinglarda mana bu glavniy klapan degan knopkasi yangi holatda o'chuv bo'ladi bu narsa. Mana shu holatda turgan bo'ladi. Bunda hozir nasosi yoqmaydi. Mana hozir xohlagan zonam yoqishi mumkin. Nasosimiz ishlamadi, hech qanaqa palifimizga suv kelmadi. Faqatgina klapanni o'zini ochdi xolos. Ana endi shu turishida qaranglar. Glavniy klapanni yoqamiz va endi mana tizimni ishlatamiz. Mana tizim o'sha ishlab ketdi. Ko'rasizlarmi? Ya'ni nasosga botdan buyruq ketdi. Ya'ni palifni ishlayotgan vaqtida nasosni yoqish mumkin va o'chirish mumkin. Buni yo'li juda ham oson, o'rtoqlar. Ko'pchilik so'rayotdi, shu muammoga qanaqa yechim bergansiz? Qolgan payt yoki bir xil paytda nasosni o'zini miyasi bor, shunaqa miya qo'yishimiz kerakmi? U vaqtda qo'ysanglar bo'ladi, o'rtoqlar. Faqat uni bitta minusi bor. Qanaqa minus deydigan bo'lsanglar, постоянный turbalar под давление ostida bo'ladi. O'sha miya mana bu narsa ham bor bizda, o'rtoqlar, sotuvda. Lekin agar ilojini topsanglar, o'shanaqa qilib boydagi puskatellar bilan o'rnatib qo'yishingizni tavsiya qilamiz, o'rtoqlar. Juda ham oddiy, sodda narsalar bular hammasi. Oddiy elektrik ketadigan bo'lsanglar, bu gaplarimni menimcha elektriklar bittada tushunib olishdi. Iloji boricha soddaroq sizlarga tushuntirishga harakat qildim, o'rtoqlar. Joninglar sog' bo'lsin.